kanalimga ge, xush keldingiz bugun sizlarga mana bunday yosh bolalar uchun kaketka to'qilishini ko'rsatib bermoqchiman ya'ni zanjirni sanoqi yo'q bolajonlarni bo'yniga o'lchab turib zanjirlarni ayarling men oltmish ikki dona zanjir oldim ikki donasi ustun deb hisoblanadi uchinchi xonadan ustunimizni chiqaramiz ya'ni ikkinchi ustunimizda hisoblaymiz bu shaklda har zanjir orasidan bir ustun chiqarishga davom etaylik men to'qiyotgan ipim birozgina qalinroq ya'ni taxminan to'rt besh oylik yosh bolalarga bo'lsa kerak deya taxmin etdim ya'ni albatta ipingizni qalinligi va qo'lingizni ayariga ham bog'liq bu shaklda ustun olishga davom etaylik oxiriga keldik tepasiga ikki dona zanjirimizni chekamiz va orqa tarafini o'ntaramiz orqa tarafda mana bu oyon zanjirimiz bir ustunde hisoblanadi ikkinchi ustunni ikkinchi xonadan chiqaramiz uchinchi ustunni uchinchi xonadan chiqaramiz va to'rtinchi xonadan bir juft ustun chiqaramiz bu shaklda davom etaylik uch ustun to'rtinchisida bir juft ustun oxiriga qadar davom etaylik oxiriga yetib keldik mana bu uch ustundan so'ngra to'rtinchi xonadan bir juft ustun chiqaramiz oxirida ikki dona xona qoldi ikki dona ustun chiqaramiz balki sizda 3 dona xona qolishi mumkin ya'ni 3 ustun chiqarishingiz mumkin farq etmas ikki yoki uch tepasiga 2 dona zanjirimzi chekamiz va orqa tarafini o'ntaramiz orqa tarafida yana ayni shaklda boshlanishda 3 dona ustun olamiz zanjirimiz bir ustun keyingi xonadan ikkinchi ustunimizni chiqaramiz 3-chi xonadan 3-chi ustunimizni chiqaramiz 3-chi qatordan e, ilmoqlarni ko'paytirmaymiz ya'ni krest qilib to'qib ketamiz oradan bir dona xona tashlab keyingi xonadan ustun chiqardik oradagi mana bu xonadan ikkinchi ustunimizni chiqaramiz bu shaklda krestik bo'lib qoladi ustunlarimiz takror oradan bir xona tashlab ikkinchi xonadan ustunimizni olamiz yana ayni shaklda oradagi tashlab ketgan xonamizdan ikkinchi ustunimizni chiqaramiz bu shaklda davom etaylik bu shaklda ustunlarimizni krestтик shaklida oxiriga qadar to'qib keldik oxirida 3 dona ustun chiqaramiz balki sizlarda farqli chiqishi mumkin 2 yoki 3 farq etmas ikkinchi ustunimizni chiqaramiz mana bu chekada olgan 2 dona zanjirimiz bor bu zanjir tepasidan 3-chi ustunimizni chiqaramiz bu zanjirga albatta diqqat eting ya'ni ustunimiz kam bo'lib qolmasin e, kam ken bo'lsa ham qing'ir qiyshiq bo'lib qoladi chekasi, diqqat etishimiz kerak tepasiga takror 2 dona zanjirimizni oldik orqa tarafini o'ntardik takror yana to'rtinchi qatordan ilmoqlarimizni ya'ni ustunlarimizni ko'paytiramiz boshlang'ichda 3 dona ustunimizni olamiz to'rtinchi xonadan bir juft ustun chiqaramiz bu shaklda boshlang'ichi boshlang'ich yeri o'zgarmaydi 3 ustundan so'ngra bir juft ustun ko'paytiramiz u o'zgarmaydi davom etamiz to'rt xonadan to'rt dona ayri ayri ustunlarimizni chiqaramiz bu safar beshinchi xonadan bir juft ustun chiqaramiz bu shaklda to'rt dona ustunimizni chiqardik beshinchi xonadan bir juft ustun chiqaramiz ayni shaklda davom etaylik oxiriga keldik oxirida 2 dona ustunimizni chiqaramiz bu birinchi ustun mana bu yerda zanjirimiz bor edi zanjir tepasidan ikkinchi ustunimizni chiqaramiz bu shaklda tepasiga 2 dona zanjir orqa tarafini o'ntardik yana ayni shaklda ustunlarimizni krestik shaklida olishga davom etamiz boshlang'ichda har zamongi kabi 3 dona ustunimizni chiqaramiz shikasini. bu shaklda oradan bir dona xona tashlab ikkinchi xonadan ustunimizni olamiz oradagi bo'sh xonadan ikkinchi ustunimizni chiqaramiz bu shaklda krestik bo'lib qoldi bu qatorni ham yana ayni shaklda oxiriga qadar to'kqiylik ya'ni koketkamizni bir qatorida ustunlarni ko'paytirib to'qiymiz ikkinchi qatorida ko'paytirmasdan ustunlarni krestиk shaklida olamiz juda ham oson ya'ni qiylanmaysiz tezda esda qoladi bu shaklda oxiriga qadar to'qib keldim oxirida 2 dona ustunimizni chiqaramiz birinchi ustun va mana bu zanjir tepasidan ikkinchi ustunimizni chiqaramiz bundan keyin o'zgarmaydi yana ayni shaklda to'qiymiz mana tekis chiroyli chiqdi chekkasi tepasiga 2 dona zanjir yana ayni shaklda 3 ustundan so'ngra to'rtinchi uh, xonadan 1 juft ustun chiqaramiz ya'ni boshlang'ichda ikkinchi qatorda qanday ko'paytirgan bo'lsak ayni shaklda davom etamiz bu shaklda davom etaylik 3 ustundan so'ngra birinchi ustun ikkinchi ustun uchinchi ustun va to'rtinchi xonadan bir juft ustun chiqaramiz bu shaklda oxiriga qadar davom etamiz ya'ni bolajonlarni katta kichikligiga qarab turib o'zingiz kaetani uzunligini ayarlaysiz mana bu model ya'ni qayt takrorlanadi men bu shaklda o'n qator to'qib keldim sizlar ham ipingizni qalinligi va qo'lingizni ayariga ko'ra o'zingiz kketkani uzunligini ayarlang bu shaklda ikki qatlaymiz va yelkasidan o'lchaymiz menda 13 uch santimetr chiqdi uzunligi belgilaganda bu shaklda tekislab turib e, markaz yerini oldin tovib oldim albatta ustunlar sanasangiz ham bo'ladi oldin markaz yerini topib oldim so'ngra ustunlarni sanadim ba'zan ustunlar to'g'ri kelmay qolish mumkin orada ba'zan qattiq to'qib yuorisimiz mumkin yoki bo'shroq ustunlar to'g'ri kelmay qolish mumkin uning uchun albatta ya'ni taxlab hisobni olganimiz yaxshi qo'ltiq qismiga kelganda bu shaklda taxminan ayarlaymiz taxminan ayarlagandan so'ngra ustunlarni sanaymiz bu shaklda taxminan o'lchab belgi qo'yib olamiz so'ngra ustunlarni sanaymiz va o'lchaymiz har ikki tarafda 20 bo'lsa orqa tarafdan 40 dona bo'lishi kerak misol uchun ya'ni ustunlar ba'zan aytganimdek to'qishimiz bir qattiq bir yumshoq to'qib yuorishimiz mumkin bu shaklda ham o'lchab ko'rishimiz kerak ya'ni ustunlarni sanagandan so'ngra menimcha o'lchab ko'rgan yaxshi deya tushundim va bu shaklda ikki uchini birlashtiramiz bu ko'ylagimizni orqa tarafi bo'ladi ochiq tarafi har ikki uchini birlashtirgandan so'ngra 3 dona zanjir chekamiz va mana bu tepadagi har xonadan bir ustun chiqaramiz bu shaklda qoltqa qadar davom etaylik oxirgi ustunimizni ham olamiz qo'ltga qadar yetib keldik men besh dona zanjir chekdim qo'ltig'i uchun sizda balki farqli chiqishi mumkin ipingizni qalinligiga ko'ra va qo'lingizni ayariga ko'ra besh 7 zanjir chekishingiz mumkin va har bolani bichimi ham har xil bo'ladi unga ko'ra zanjirlarni chiqaring zanjirimizni qarshi tarafga birlashtiramiz iymog'imizni qurutchoqni ustiga otib bir ustun chiqaramiz va ustunga zanjirimizni birlashtirib qo'yamiz bu shaklda davom etaylik men bu shaklda to'qib keldim ikki qo'ltig'ini chiqardim oxirida mana bu yerda uch dona zanjirimiz bor edi tepadagi xonasiga birlashtirib qo'yamiz bir ilmoq bilan birlashtiraylik tekis chiroyli chiqadi bu shaklda tepasiga 3 dona zanjir chekamiz yana ayni shaklda qoltqa qadar ustunlarni chiqaraylik meni ipim yetmay qoldi ozgina to'qiganimni so'kdim va ipimni almashtirdim mana bu zanjir oralaridan har xonasidan bir ustun chiqaramiz meni qo'l ostimda oshib qolgan iplar bor edi ana shularni to'qidim siz ham xohishingizga ko'ra ranglarni ayarlashingiz mumkin yoki bir xil rangda ham to'qib ketishingiz mumkin hech farq etmas ya'ni sizni xohishingizga qoldi rang tanlash qo'ltiq qismidan ham ustunlarimizni chiqardik ya'ni bu shaklda oxiriga qadar davom etaylik men bu shaklda to'qib keldim bu orqa tarafi bu ochiq tarafi ya'ni orqada bo'ladi qo'ltiqdan so'ngra 3 qator to'qidim siz xohishingizga ko'ra ya'ni ustunlarni olishingiz mumkin oxirgi qatorni ko'rsataman oxirgi qatorda men bu shaklda to'qidim ikki ilmoqni birlashtirdim takror keyingi xonadan ilmoq chiqarib ikki ilmoqni birlashtirdim oxirgi ilmoqimizni ham olamiz va qarshi tarafga bir ilmoq bilan birlashtirib qo'yamiz ya'ni koketkamizdan so'ngra bel tarafi bu qadar pastki tarafiga siz xohlagan modelingizni qo'yishingiz mumkin bizni koketkamiz bu qadar yana bir gapni aytib o'tay qo'ltiq ayirayotganda 1-2 dona inmoq kam yoki ko'proq chiqishi mumkin Hech qisi yo'q siz uni orasiga olasiz. hech kim o'tirib sizni inmoqlaringizni sanamaydi